22 600 dollarga ikki xonali uch xonaga o'zgartirilgan сквозной kvartira sotuvga chiqyapti, do'stlar. 22 600 dollarga kirib yashashga tayyor xonadon. Uyni holatlarini ko'rishingiz mumkin, qarang. Bu birinchi xonasi, zal, remontlari yangi holatda. Uyda gilam, parda, konditsioner qoldiriladi. Qarang, narigi tomonda ikkinchi xonasini ko'rishingiz mumkin. Qarang, сквозной holatda, romlari akfa romlarda, kirib yashash uchun tayyor holatdagi kvartira. Bu tomonda to'g'rida verandasi joylashgan, oshxona verandaga ko'chirilgan, romlar akfa, oshxona jihozlari qoldiriladi. Ha, bu tomon esa oshxonani o'rni bitta xona qilingan, bolalar xonasi sifatida bemalol foydalansangiz bo'ladi. Bu tarafi esa tashqaridan kirish qismi, koridor va umumiy санузел joylashgan. Manzil esa Dokanalda bo'lyapti, конечка da, do'stlar. Ha, yo'lni bo'yiga bir qadam, maktab, bog'chaga yaqin, to'rt qavatli uylarni to'rtinchi qavati. Narxi esa 22 600 dollar, albatta kelishadigan joyi bor. Qiziqqanlar hoziroq video raqamlarga aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Bizga obuna bo'lib qo'ying, sizlarga bundan ham yaxshi tanlash boramiz.